Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz obunachilar. Do'kondaga narsalar ko'rsatamiz. Kim kerak bo'lsa aloqaga chiqsalarini chiqarib beraveramiz. Eng xadoba ketayotgan mahsulotlarimiz shular bo'lyapti hozir. Tojikistonga ko'p bo'lyapti. Mana shu hammasidan Tojikistonga zakazga chiqib ketyapti yuklar o'rtoqlar. Zakaz bersalarini chiqarib beramiz. Barcha mahsulotlarimiz bor. Mana shu modellarimiz rosa yaxshi ketyapti. Uzunrog'ini xohlaganlarga mana tizzadan pastroq turadigan uzunroq modellarimiz bor. Razmerlari 50-52 gacha tushaveradi. Narxlari ham zo'r, hamma bo'lyapti. Hammasini hozir narxlar bilan tanishtirib o'tamiz. Kimga kerak bo'lsa, Telegram nomeriga telefon qilasizlar. Bag'da Telegram o'sha kanalimiz turibdi. Shunga ulanib olasizlar. Linkini tashlab qo'yganmiz, mana bu yerda turadi. Aloqaga chiqsalaring bo'ldi. Narxlarni tanishtiramiz. Mana shu xadovoy modellarni birinchi boshlaymiz. Narxi 65 ming so'mdan optimga bo'lyapti. Razmerlari shu 54 gacha tushadi. Ha? 56 gacha tushadi razmeri. To'liq aytilyapti mana. Tojikistonga chiqib ketyapti. Mana shundan ko'proq zakaz bo'lyapti. Shuning uchun ko'proq chiqarib qo'yilgan o'rtoqlar. Mana ularimiz o'sha yana bir marta aytib qo'yamiz. 65 ming so'm optimga 56-razmerga tushadi. Tizzadan pastroq turadi. Model zo'r. Qozog'istonga ham, Qirg'izistonga ham, O'zbekistonga ham rosa yaxshi suyab turgan narsa. Yo'q, hech pul qilib beramiz. Buni nima bu? Gul qo'yib qo'yibsizmi? Xo'sh. Zo'r chiqibdi bular ham. Katta ekan. Bu ham 54-56 mi? 58 gacha bu. 58. Ham keng olingan ekan, ham bunaqasi keng. Nech pul qilib beramiz uni? 65 ming. Buni bilan narxi bir xil. Deyarli o'zi bir xil narsa ekan, yangicha fasonida. Fasoni o'zgartirilgan bo'ldi. Bo'lmasa biz narxini aytaveramiz, sira-sirazi. O'rtoqlar, e'tibor bilan kuzatib, bir donadan like bosib yuboringlar. YouTube kanalimizcha rivojiga shu nima bo'ladi. Qo'llab borasizlar, o'zlaring iltimos. XB model. O'shaning uchun biz sizlarga mana arzonroq qilib chiqaryapmiz hamma narsani. Optim ob'yom narxini e'tiborli bo'laveramiz. Zakaz beraverasizlar, bemalol hamma viloyatlarga dastavka bor. Bularimiz 50 ming so'm, 50 ming so'm XB material, fasonlari zo'r. Emizoli ayollarga, kelincha qizlarga ham juda zo'r ketadigan narsa. Sababi mana bu kassoy bo'ladi, kengina turadi, tepa past hisoblanadi XB. Narxi 50 ming so'mdan. Bularimiz material shtampel selema. Selem stamp 46-48 razmer. Xudo xolasa kelinchalar bob uy-joyga keladigan narsa zo'r narsa. Kiyib turib achinmaysiz ham tashlab yuborasiz. 5-10 ta olasiz, bemalol 2-3 qishda o'tkazib yuborasiz. Xo'sh, nech pul qilib beramiz ulardan? 40 ming? O'rtoqlar 40 ming so'm. Optimga ob'yom narxini aytyapmiz, faqat 40 ming so'mdan. Hozirgi aytib turgan narxlarimiz dona emas, ob'yom narxini aytyapmiz. Xo'sh, yana eng xadoba ketyapti turgan modellarimiz mana shular bo'lyapti. Nech puldan qilib beramizmi shularni? 55 ming so'mdan ob'yomga qilib beramiz. Razmerlari shu 48-50. Razmerga tushadi 48-50. Orqasiga yozilganiga ahamiyat bermaysizlar. Biz aniq to'liq razmerni aytib o'tib ketyapmiz. Tepadagilarchi mana ularimiz? 50 ming so'm shtampel. 52 gacha tushadi. 48-52. Selem shtampel. Mana shu yondagilar. Asosan bizda mana shu 50 mingning atrofida yuraveradi. Chunki ob'yom narxi o'rtoqlar. Biz 120 ming, 130 ming deyilmaydi. Voy be, yo'q, buncha katta u. 56 gacha razmeri. 46-56. Doing shtampel. Doing. 100 ming. Bu ancha doing o'zi ancha qimmat yuradi. Selem nimalarga qaraganda. Mana qarang, yubka buruk ekanda bu. Vobshe katta ekan, vobshe keng ekan. Razmerimiz nechiga tushadi dedik mana shuni? 46-56 razmer, narxi 100 ming so'm, ob'yom narxi. Mana o'chaligani gullar asa trendga chiqyapti mana shu gul. 75 ming so'mdan optimga. Mana shu narsalarimiz. Bu ham 52 gacha, 46dan 54 gacha. 54 gacha tushadi. Razmeri ham zo'r. Mana tomonimizda necha pul 50 mingdan berib yuboramizmi? 55 dan qilib beramizmi? Tugmasiz 50 ming. Aha. Tugmaliklari 55 ming. Bo'ldi. Men sizlarga aniq qilaylik. Tugmaligi bor. 55 ming so'm. Tugmasizi 50 ming so'mdan qilib beriladi. Keng fason juda zo'r. Buni ham shimlari yaxshigina keng mana o'rtalarga tor, kichkina nima bo'lib qolmaydi. Maza qilib olib foydalangani yaxshi. Ranglari ham zo'r. Ilib qo'ysangiz ham sotgani ham zo'r. 50 ming so'm, 55 ming so'mdan mana shu yerdan tanlab olinaveradi. Shunday qilib turamiz, screenshot qilib olaverasizlar. Jo'natib bersanglar qilib beraveramiz. Keyin mana choponlar bor o'rtoqlar. Choponlarni ham hozir nerealniy narxlarda qilib yuboramiz. Hammalaring misol qayerdandir olgansizlar. Qimmat-qimmatga narximizni eshitib hayron bo'lmaysizlar. Choponda dvoykasi bor. Bundan tashqari yana ranglari bormi? Bori shu qoldimi? Bor ranglari. Xo'sh, choponlar nechta qilib, aksiya qilib yuboraylikmi shuni?
Uzunini. o'zi 65 ming sotib turdik. Aha. 55 mingdan qilib 55 mingdan qo'ramiz. Uzunini optimga 65 ming so'm sotilgan, 55 mingdan o'tadi. 55 ming so'mdan qilib beramiz. Dvoykasini necha pul qilib beramiz buni? 70 ming sotganmiz, 60 ming qilib beramiz bo'yga. 10 ming so'm skidga qilib yuboryapmiz, aksiya. 60 ming so'mga 55 ming so'm bo'lyapti. Kimdir endi qayerdandir 100 ming, 120 ming olib berishga musahaba bo'lishmasin. Bizda real optim narxini aytamiz, avion narxlari o'rtoqlar. 55 ga 60 ming so'm dvoykasi. Bo'ldi. Mana ularimiz 50 ming, 55 mingmi, 50 mingmi bular? 50 ming so'm. Bunimizchi doim shtampil bular. Shtampili zo'r, mana tepa pasi bo'lgan. Maza qilib kelsa. Bunularimizchi, buni necha pul qilib beramiz? 65 ming so'm. Xabe ekan-a bu. O'tadi. Bu zamogligichi, zamogligini. 75 ming so'm zamogligi. 46 dan 52 gacha. Xo'sh, endi mana tomondagi o'tamiz. Hammasi standart. Xo'sh, arzon narxlarda bu ham. Mana ular 35 qilib beryapmizmi? Bambuklarni. Bambuklar 35 ming so'm. Ob'yom narxi o'rtoqlar. Tepasichimi, tepa? 45 ming so'm. 45 ming so'm. Shtampil materiallar. Xolos, ular ham bambuk adashmasam. Ha, bu ham bambuk ekan. 45 ming, 35 ming. Bosaverasizlar mana 40 ming so'mdan. Gazini bosinglar o'rtoqlar, xudo xolasa. Hamma viloyatlarga dastavka qilib, chiroyli qilib yetkazib beriladi. Mana shu tomonga turib shunday qilib bitta rasmga olsam bo'ldi. Bo'ldi. Nima qilib qo'yamiz? Omon o'rtoqlar, Tojikiston, Qirg'iziston, O'zbekistonning hamma viloyati zo'r tortib turgan modelda ko'rsatdik. 65 ming so'mdan. Mana shu kemani yangiligi chiqqan, bu ham 65 ming so'mdan. Telegramga o'tinglar, narxlar bilan hamma narsani tashlab beryapmiz.